ona qornidagi homila, rivojlanishning 3 davri. U sizlarni onalaringizning qornida 3 qavat zulmat ichida asta-sekin yaratur. Zamonaviy biologik tadqiqotlarda tasdiqlanishicha, homila ona qornida 3 ta bir-biriga o'xshamaydigan embrional bosqichni boshidan kechirar ekan. Oyatlarda yozilganidek, aynan birin-ketin 3 zulmat ichida dastlabki qorong'ulik, bachadon zulmati va tug'ilish zulmati. Bundan tashqari, oyatda aytilishicha, inson embrioni 3 ta rivojlanish bosqichini ham bosib o'tadi. Ya'ni, homilaning ona qornidagi hayoti 3 bosqichdan iborat. Embriologiya sohasida fundamental nashr hisoblangan Inson embriologiyasi asoslari deb atalgan kitobda bu jarayon quyidagicha ta'riflanadi. Homilaning ona qornidagi hayoti 3 bosqichdan iborat. Embrion bo'lishdan avvalgi davr dastlabki 2,5 hafta. Embrionlik davri 8-haftaning oxirigacha va fetal bosqich